Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan YouTube'dagi O'zbek Box MMA kanali. Bugun 3 nafar hamyurtimiz Mayza FC 50 turnirda jang qiladi. Bugun Qozog'istonning Almata shahrida NFC 50 turniri o'tkaziladi. Mayza ligasining 50-chi yubileyli turnirida 3 nafar hamyurtimiz oktagonga ko'tariladi. Turnirda oktagonga chiqadigan jangchilarimiz Amirxon Alaxo'jayev, ukrainalik Daniel Donchenkoga qarshi oktagonga ko'tariladi. Ma'lumot uchun hamyurtimiz Amirxon Alaxo'jayev shu kungacha professional MMA'da 7-ta jang o'tkazgan va ularning 5-tasida g'alaba qozongan bo'lsa, 2-ta jangda esa mag'lubiyatga uchragan. Raqib esa shu kungacha professional MMA'da 6 marotaba jang o'tkazgan va ularning 5-tasida g'alaba, 1-ta mag'lubiyat. Ushbu turnirda yana bir hamyurtimiz Hilola Sabirova Nayza ligasining chempionlik kamari uchun rossiyalik Veronika Borisovaga qarshi oktagonga ko'tariladi. Yana bir hamyurtimiz Lazizxon O'zbekboyev ham Nayza ligasining chempionlik kamari uchun Qozog'istonlik Dias Erengayevga qarshi oktagonga ko'tariladi. Ushbu janglarni Telegram kanalimiz orqali jonli efirda tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Video sizga ma'qul kelgan bo'lsa, albatta like bilan baholab o'tishingizni va kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishingizni so'raymiz. Xayr, omon bo'ling do'stlar. So instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.